Korrupsiya jamiyat taraqqiyotiga jiddiy to'siq bo'ladigan illat. U ishonchni yemirib, imkoniyatlarni cheklaydi va xizmat sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu bois mamlakatimizda bu xatarga qarshi tizimli yondashuv shakllantirilmoqda. 9 dekabr Xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni. Shu munosabat bilan davom etayotgan korrupsiyaga qarshi kurash borasidagi ishlar samaradorligini oshirish, amaliyotni kuchaytirish masalalariga bag'ishlangan 2 kunlik o'quv seminarida Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi Andijon viloyati hududiy kengashi a'zolari, hokimlik organlari, xalq deputatlari, mahalliy kengashlari deputatlari, fuqarolik institutlari vakillari ishtirok etdilar. Xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni oldidan Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati hamkorligida Yevropa Ittifoqi tomonidan moliyalashtirilgan O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi milliy ekotizimni mustahkamlash qo'shma loyihasi doirasida mamlakatimizning barcha viloyatlarida davom etayotgan mazkur seminarda Andijon viloyatidagi korrupsion holatlar bilan bog'liq vaziyat va mazkur yo'nalishdagi yutuq va muammolar tahlil qilindi. Trening juda ham chiroyli o'tdi, juda ham menga yoqdi. Albatta, birinchi kelayotgan kunim topshiriqlarimiz juda ham ko'p edi, topshiriqlar qilish kerak degan bir o'y bilan kelayotgandim. Lekin afsuslamayman, juda ham treninglar chiroyli o'tdi. Ayniqsa test jarayonlarini bajarish, har bittamiz o'zimizning yo'nalishimiz bo'yicha olib borayotgan ishlarda fikrlarimizni so'rashlari, salkam 20 ta tashkilotlarda mutaxassislar, o'rinbosarlar, rahbarlar ishtirok etyapti. Ular hammasi o'zlarining yo'nalishi bo'yicha olib borilayotgan mana shu korrupsiyaga qarshi ishlar faoliyati haqida gapirishdi. Albatta, hali biz olishimiz kerak bo'lgan jarayonlar ham ko'p ekan. Tadbir davomida viloyatimizda korrupsiyaga qarshi kurash borasida eng ilg'or ish uslublarini amaliyotga tatbiq etish, mutasaddilarning bilim va malakalarini oshirish yuzasidan ishtirokchilarning takliflari, mulohazalari ko'rib chiqildi.